Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugundan biz ish faoliyatimizni boshladik. Mana video obzorimizda, xo'p, uy bezak dekoratsiyamizni video ko'rinishlari, xo'p, mana shakllar bor. Krasniy дорожkalarimiz, xo'p, arkalarimiz bor. Xo'p. Rasmga tushadigan fotomestalarimiz, xo'p, shamlarimiz ham bor. Arkalarimiz ham bor. Sizlar videosini uy bezaklarimiz. Sharni istasanglar, shar bilan ham bezatib beramiz. Bu bitta ko'rinishi. Iloji boricha hammasini olib sizlarga taqdim qilib boramiz. Hozir yorug'ligiga ancha svetlarimiz pastroq ko'ringan. Hop. Osmonlar qorong'ida. Rasmga tushadigan joylarimiz zo'r.